Ey odamlar, kecha bo'lib o'tgan boks oqshomiga mana tepada turgan qo'yni kim kirgizdi? O shaturingmisan, maturingmisan, seni Neptun planeta, M planetamisan? Bu seni masxarabozxonang, bu seni qo'yxonang emas. Ba deb xohlagan narsani mikrofonda olib yuborib baqiradigan narsa qiladigan. A kecha Erkabulan tepada g'alabasini nishonlayapti. A bu ahmoq shuncha odam ichidan chiqib borib, unga e'tibor ham bergan yo'q. Yonboshda turib olib, tepaga ringga chiqaman deb talpinyapti. Voy, bu seni qo'yxonang emas, bu boks. Qo'liga перчатка kiygan ikkita нормальный мужик chiqib turib solishadigan joy. Sen u yoqqa chiqib olsang, shu kallangni shunaqa uradi. Yoki 20 mana Yuriy Shatunovmi, Yuriy Garbachokmi, kim edi, uni otini ham bilmayman. Bir mushuk shunday o'zini yo'qotib qo'yib, "Meni otim kim? Esmeralda" degan kinoga tushib qo'ygan bo'lsa, sen shu bir musht desang, Qashqadaryoni bir qishlog'iga qarab kallang.